Abituriyent 2 yil, ya'ni narxi nechida? Bitta fan emas, ya'ni ingliz tili, mnemonika, business training, matematika darslari borligini tushuntirgandan keyin ular rozi bo'lishdi. U yerda shunday motivatsiya berdilarki, men o'ylamagandim, o'zim fikrim qaytadan o'zgarib ketishiga. Hozir bizda Abituriyent 2.0 loyihasi bo'yicha ingliz tili, ya'ni IELTS darslarimiz bo'lib o'tmoqda. Sizlarni bizning o'quvchilarimizning feedbacklari bilan tanishishga taklif qilaman. Abituriyent 2.0 loyihasi bo'yicha hozir sizlardan birma-bir savollar so'rab o'taman. Abituriyent 2.0 loyihasidagi motivatsion va biznes treninglar sizning hayotingizda qay darajada kerak deb hisoblaysiz? Bu hayotimda juda az qotadi deb o'ylayman, chunki target asoschisi Bekzod Jalilov trening kurslarida ko'rgan edim, chunki bu Turin Politexnika instituti bo'lganda birinchi bir bor borgandim. U yerda shunday motivatsiya berdilarki, men o'ylamagandim, o'zim fikrim qaytadan o'zgarib ketishiga. Siz qaysi universitetga kirmoqchi edingiz va hozir qaysi universitetga kirmoqchisiz? Oldinlari men o'zimizning milliy universitetlarga topshirmoqchi bo'lganman, moliyaga yoki politexnika topshirish niyatim bor edi. Shu trening darslardan keyin fikrim juda o'zgarib ketdi, chunki men o'ylagandim, chet davlat institutlariga topshira olmayman, men o'rinim past deb o'ylagandim. Hozir mana shu motivatsion darslardan keyin o'zimga o'zim Singapur yoki VSK topshiraman deb o'ylayapman. Va xudo xolasa o'shinga topshiraman. Abituriyent 2.0 loyihamizga qatnashganingizdan so'ng o'zingizda qanaqa o'zgarishlar sezyapsiz va kelgusida, ya'ni bu loyihani tugatganingizdan so'ng o'zingizda qanaqa natijalarni o'z oldingizga maqsad qilib qo'ydingiz? Albatta, bu Abituriyent 2.0 loyihasiga qatnashganimdan so'ng menda ingliz tilida grammatikada ma'lumotlar bor edi, lekin gapirishga kelganda o'ylanib qolardim-da. Hozir Abituriyent 2.0 loyihasida bizga o'tilayotgan ingliz tili darslarida biz o'zimiz ingliz tilida harakat qilyapmiz gapirishga. Bizda o'sha gapirish qobiliyatimiz ingliz tili darslarida ko'tarilib boryapti-da. Abituriyent 2.0 loyihasini oxirida, xudo xohlasa, IELTS'dan 8 ball olish niyatidamiz. Ota-onangizning Abituriyent 2.0 loyihasining narxlari bo'yicha fikrlari qanaqa edi? Birinchi bor uyingizga narxini aytganimda qimmat deyishdi. Sizlarni qanaqa qilib ko'ndirdingiz? Abituriyent 2.0, ya'ni narxini ichida bitta fan emas, ya'ni ingliz tili, mnemonika, business training, matematika darslari borligini tushuntirgandan keyin ingliz tilini narxi, masalan, oyiga 500 so'm bo'lsa, 8 oy ko'paytirsa, o'zi uni narxi ancha bo'lib ketadi. Lekin mana shu 4 ta fan, 4 ta kurs ichida borligini hisobga olib, ular rozi bo'lishdi. Siz bundan tashqari bizda kasbiy ta'lim kurslarimiz borligi haqida ma'lumotingiz bormi? Aha, u haqida ham ma'lumot berishdi. Ya'ni 8 oy o'qib o'rganimizdan keyin kasbiy ta'lim, ya'ni SMM, grafik dizayn, IT sohalari bo'yicha ma'lumot berib, u kasblarni ham o'rgatishar ekan. Mnemonika mening hayotimda yangilik bo'ldi, juda innovatsion fan ekan. Birinchi darsda bizda 20 ta randomli sonlarni 5 minutda yodlab qolishni o'rgatishdi. U sonlar hali ham 2 hafta o'tgan bo'lsa ham hali ham esimda turibdi.